madina yahudiylarining tarixi butun dunyodagi yahudlarning asli vatanlari falastin o'lkasidir uning markazi quddusu sharif bu shahar tavrot kitobida ibroniy tili bilan avrashalaym atalmish edi masjidul aqso va sahra toshi shu shaharda bo'lib ibrohim halilullohdan boshqa barcha payg'ambarlarning qiblasi edi payg'ambarimiz madinaga kelganlaridan keyin 16 olti oy quddusu sharifga qarab namoz o'qidilar so'ngra qibla baytullohga o'zgardi hijoz o'lkasidagi yahudlarning vatanlari Quddus sharif bilan shom atroflarida bo'lsa ham Bobil podshosi buhtun nasr Quddus sharif ustiga qilgan hujumlaridan va bundan ilgari keyin rum imperatorlari nasroniy dini tarafdorlarining zulm tahdidlaridan qochib chiqqan yahudlar arabistonda hijozda panoh topishgan edi mana payg'ambarimiz davrlaridagi madina yahudlari qur'oni karimda qissalari bayon qilingan bani isroillar milodi sodin ilgari keyin Sham tarafidan hijrat qilib kelgan yahudlar nasllaridir bularning olimlari payg'ambarimizning sifatlarini tavrot injil kitoblarida o'qishib eshitishgan edilar oxir zamon payg'ambari arabiston tuproqidan chiqishiga qanoatlari bor edi har qachon arablar bilan urushsalar payg'ambarimizni shafe keltirib xudodan nusrat so'rar edilar shuning uchun qur'onda ya'ni yahudlar kitobiy kofirlar o'z farzandlarini qandoq tanisalar payg'ambarimizning haqligini shundoq tanur edilar degan mazmunda oyat tushdi nechun tanimasinlar kim o'tgan payg'ambarlarga olloh tin ingan kitoblarda 300 dan ortiq o'rinda payg'ambarimizning sifatlari aytilib ularga bashorat berilgan edi madinadagi Aws, az, hazraj arablari bilan payg'ambarimiz chiqmasdan burun yahudlar so'qshur bo'lsalar ularga aytur edilar sizlar shoshmanglar bu yaqinda oxir zamon payg'ambari chiqur barchadan burunroq biz unga iymon keltirgaymiz uning tug'i ostida sizlarni bir kishi qoldirmay qaramiz, deyishib alarni qo'rqitur edilar shundoq qilib payg'ambarimizning chiqishlariga mushtoq bo'lib turishgan yahud toifalari o'zlarini ko'rishganda qilgan ahd paymonlarni unutib haqiqatdan yuz o'girdilar tavrot injil va boshqa ilohiy kitoblarda yozilgan payg'ambarimizning sifatlarini yashirib bu, aitulgen, mana, bu ayet, haqda aytilgan oyatlarni o'zgartirdilar mana qur'ondagi bu oyat shular haqida nozil bo'ldi <tik> kafii ya'ni yahudlar o'zlari tavrot va injilda sifatlarni ko'rishgan oxir zamon payg'ambarlari kelganida haqiqatni bilib tursalar ham unga iymon keltirmay kofir bo'ldilar ollohning la'nati kofirlargadir yahud olimlaridan yolg'iz abdulloh ibn salom iymon keltirdi rasululloh makkadan hijrat qilib madinaga kelganlarida bir necha kun qubo qishlog'ida turdilar odamlar rasululloh bilan ko'rishgali har tomondan kelgani turdilar shular ichida abdulloh ibn salom ham keldi bu kishi yahud qabilasi bani qaynuqo raislaridan edi rasulullohni ko'rib tavrot va injilda yozilmish sifatlarni to'g'ri topdi yuzlariga ko'zi tushgandayoq yolg'onchi odamning yuzi bundoq bo'lmaydur shu muborak yuzli kishi qandoq yolg'on aytsin deb darhol kalima aytib iymon keltirdi so'ngra aytdi yo rasululloh rostlik bilan guvohlik kim alloh taoloning haq payg'ambaridursiz bu to'g'rida qilchalik ko'nglimda gumonim yo'qdir dedi shuning bilan o'z uyiga qaytib xotin bolalarni ham so'zga qondirib dinga da'vat qildi ular ham iymon keltirdilar ammo bu ishni bir necha kun yahudlardan yashirin tutdi so'ngra bir kuni rasululloh huzurlariga kelib Ya rasululloh butun yahud qavmlari bilur va o'zlari iqror kim? men alarning sayyid zodasi, olimi olim zodasi erurman bizning iymon keltirganimizdan haligacha alarning xabarlari yo'qdir. endi maslahat shuki barcha yahudlarni chorlab chaqirgaysiz ular kelgan chog'ida yashirinib yotgayman mening borligimni ular bilmasinlar so'ngra mening hasab nasablarimni ularning oldida qandoq qadr qimmatim borligini o'zlaridan so'rasangiz albatta iqror qilurlar so'ngra yo rasululloh alardin ahd olgaysiz shundoqki abdulloh ibn salom agar iymon keltirur bo'lsa biz yahudlar ham barchamiz iymon keltirgaymiz deb so'z bersinlar dedi bu so'z payg'ambarimizga ma'qul bo'ldi so'ngra alarni chaqirib keltirganlardan keyin ey yahud qavmi voy sizlarning holinglarga xudodan qo'rqinglar butun olamni yaratguvchi alloh oti bilan ont ichib qasam qilurman sizlarga mening haq payg'ambarligim oydin ochiq kundin yorug'roqdir chunki sizlardan chiqqan barcha payg'ambarlar menga iymon keltirishga sizlardan ahd olganlar Tavrat, injil kitoblaridagi mening haqimda kelgan oyatlar o'zingizlarga ma'lumdir haqiqatga inkor qilmay menga iymon keltiringlar dedilar anda yahudlar ey muhammad tavrotda bundoq oyatlarning borligini bilmaymiz va ko'rganimiz yo'q deb haqni inkor qildilar rasululloh yuqoridagi aytgan so'zlarni qasam bilan yana uch marotaba qaytarib aytdilar yahudlar birinchi navbatda bergan javoblarni yana takror qildilar so'ngra rasululloh alarga qarab abdulloh ibn salom sizlarning ichinglarda qandoq odamdir, deb so'radilar anda barchalari bir og'izdan javob berishib "Ul odam bizning sayyidimiz, olimimiz bo'lur deyishdi andoq ersa ul kishi iymon keltirib islom dinini qabul qilar bo'lsa sizlar ham qabul qilursizlarmi dedilar anda ular albatta qabul qilurmiz deb barchalari va'da berdilar so'ngra rasululloh ey ibn salom uydan chiq deb chaqirdilar yahudlar bu nima holdir deb hayron qolishib turgan chaqda u uydan chiqib keldi anda rasululloh aytdilar ey ibn salom senga uch savolim bordir. birinchisi alloh haqida aytgil mening haq payg'ambarligimni bilmasmisan ikkinchisi tavrot injil kitoblarida yozilmish sifatlarimni ko'rmadingmi uchinchisi mening zamonimni topguvchi ahli kitoblardan menga iymon keltirib tobe bo'lishlari uchun xudo tomonidan ahd paymon olinmaganmi anda abdulloh ibn salom aytdi va ko'kni yaratguvchi Alloh oti bilan qasam ichib guvohlik beraverman. siz oxir zamon haq payg'ambari yerursiz tavrot injilda yozilmish sifatlaringizni barchamiz tilovat qilamiz. sizga iymon keltirish to'g'risida butun ahli kitoblardan Alloh ahd olgani haqdir ey yahud qavmi xudodan qo'rqinglar Musa va Harunga tavrot kitobini indirguvchi Alloh haqqi qasam qilib guvohlik berurman muhammad alayhissalom Allohning quli oxir zamon payg'ambaridur bu ishning rostligini barchamiz bilurmiz shundoq ekan islom dinini qabul qilib iymon keltiringlar dedi anda yahudlar bir zum ilgari bergan ahdlarini buzib o'zlari ishonch ko'rsatgan abdulloh ibn Salomdan yuz o'girdilar payg'ambarimiz oldida ul kishiga kelishmagan yomon so'zlar aytgani turishdi buni ko'rib alardan rasululloh umidlarini uzdilar bu yig'ilgan yahudlar ham shundoq ulug' ne'matdan benasib bo'lib tarqashdi rasululloh sollallohu alayhi vasallam da turgan chog'larda quraysh mushriklaridan keyin bu yerlik munofiqlardan ham to'la aziyat tortdilar buning ustiga arabiston yahudlaridan ayniqsa madinaliklar alarga qo'shimcha bo'ldi bularning dushmanliklari barchalardan ham qattiqroq edi ochiqdan ochiq açık ziyon yetkazish yo'lini topa olmasdan yashirin ravishda qasd qilishga kirishdilar shundoqki labit ibn asom degan yahudiy rasulullohga sehr qildi alardan bir yosh o'g'il kelib rasulullohga xizmat qilib ketardi shu orqalik siniq soqol taroqlarini yana bir necha tola muborak soqollarni oldi bularni kamonning ipiga qo'shib o'n bir tugun tugdi bu tugunlarga igna sanchib o'ziga maxsus amallari bilan sehr bog'ladi bu jodu sehrlik tugilgan iplarni zarvon isimlik quduq suvi ichida bir og'ir tosh tagiga bostirib qo'ydi bir necha kun ichida bu sehr ta'sirida rasulullohning mijozi shariflari biroz o'zgardi buning muddatida 1 yil yoki 6 oy yoki 40 kun deyilgan uch rivoyat bordir so'ngra jabroil alayhissalom kelib bo'lgan voqeadan xabar berdilar rasulullohning amrlari bilan Hazrat ali borib ul jodu amallarini quduqdan topib chiqdi 11 tugunlik sehr ta'sirining raddiga 11 oyatlik ikki sura falaq va Nos suralari nozil bo'ldi jabroil har oyatni o'qiganda bir tugun yechilar edi o'n birinchi tugun yechilishi bilan sehr ta'siridan hech asar qolmay rasululloh sollallohu alayhi vasallam sog'lom bo'ldilar lekin shuni bilmak kerakkim bu sehrning ta'siri ozmi ko'pmi muborak jasadlarda ma'lum bo'lgan edi ammo aqllarida zarrachalik o'zgarish yo'q edi shuning uchun payg'ambarlikka bu ishning hech qandoq nuqsoni yo'q edi agar insoniy tomonga boqilsa turli jismoniy hodisalar payg'ambarlarga ham bo'lishi mumkindir o'tning kuydirishi suvning ho'l qilishi yolg'iz tabiatlari bilan bo'lmay Alloh izmi bilan bo'lganidek sehrning ta'siri ham allohning iznisiz bo'lmaydi qur'ondagi illa ya'ni sohirlar sehr qiluvchilar ollohdin iznsiz hech kimga zarar yetkaza olmas degan oyat bunga ochiq dalildir o't o'chirishga suv qandoq kerak bo'lganidek sehr amalini buzishga ham uning sababini topmoq kerakdir shuning uchun rasululloh buni rad qilish yo'lini ummatlariga o'rgatdilar sehr amallari bilan zararlanish ko'z tegib undan ziyon ko'rishlik burundin beri dunyoda bu bu bo'lib kelgan ishlardir buning borligi qur'onda va hadis kitoblarida ochiq bayon qilinmishdir shuning uchun diyonat ahllaridan bu narsalarni inkor qiluvchilar yo'qdir so'ngra rasululloh sehrchi labit ibn asomni chaqirib undan so'radilar u ham bu ishni qilganiga o'zi iqror bo'lib bo'yniga oldi yahudlar bir qancha tillo berishib meni qiziqtirgan edilar aqchaga aldanib bu ishni qildim deb Rasulullohdan kechirishni o'tindi Oli axloqqa ega bo'lgan payg'ambarimiz uning gunohidan o'tdilar bu yahudlarning rasulullohga har vaqt dushmanlik qilishlarida eng zarur yordamchilari madina munofiqlari edi bularning sonlari bir rivoyatda kelishicha 300 ga yaqin bor edi bu munofiqlarning raislari abdulloh ibn ubay o'lgunchalik payg'ambarimizga qattiq dushmanlik bilan dunyodan o'tdi munofiq deb qur'onda tili musulmon dili kofir kishilarni aytilur tilida iqror qilib musulmon bo'lsa ko'nglida shak keltirib kufur saqlasa mana shundoq odam chin munofiqdir shariat oldida ko'rinov kofirdan yashirin kofirning gunohi qattiqroqdir shuning uchun Alloh taolo qur'onda oyati bilan <imitation> munofiqlarga qattiq jazo berishini bildirdi ya'ni munofiqlar do'zaxning eng ostingi qavatiga tushadilar dedi qur'ondagi munofiqun surasi mana shular haqida nozil bo'ldi payg'ambarimiz bularning og'zaki iymon aytishlariga qanoat qilib islom haqida qancha ko'p qilgan xiyonatlarga qarshi sabr etdilar chunki u kunlarda ilohiy tomonidan berilgan buyruq shundoq edi va rasululloh har vaqtning siyosatiga qarab ish qilur edilar olamda sababsiz hech bir ishning vujudga chiqishi mumkin emasdir bu munofiqlarning rasulullohga bunchalik qattiq adovat tutishlariga sabab shul edi kim? rasululloh madinaga kelmaslaridan ilgari abdulloh ibn ubayni madina arablari podshoh qilmoqqa ittifoq qilgan edilar bunga atab toj va taxt ham tayyorlagan edilar shu orada islom voqeasi qo'zg'alib qoldi rasululloh hijrat qilib makkadan madinaga keldilar chin yuzaga chiqib yolg'on yo'qoldi haqiqat keldi botil buzildi odamlar u munofiqning tilagidan tondilar musulmonlar u amalparastning istagini eslaridan chiqazdilar mana is bu ish so'ngida buning boshiga qiyomat qopdi. butun vujudini hasad o'ti o'rtadi barcha olamga yetgan rahmatan lil olaminning fayzidan bu munofiqning bir tola tuk ham bahra topmadi dunyo va oxirati bu o't ichida tamom kuyib kul bo'ldi bayt yetar rahmat suvi ko'k kavkabini yetishmas qatrayi gumroh labini shuning uchun aytdilar har dushmanlikning sababi agar hasaddan boshqa narsa bo'lsa undoq dushmanlik do'stlikka aylanishi mumkindir ammo hasaddan chiqqan dushmanlik bo'lsa buning do'st bo'lishi mumkin emasdir misoli otamiz odam bilan iblis alayhi lananing dushmanligidir misoli otamiz odam bilan iblis alayhillananing dushmanligidir bu dushmanlik hasad sababidan boshlangani uchun avlodlar orasida dushmanchilik qiyomatgacha davom etmoqdadir shunga o'xshash dunyodagi boylar va kambag'allar o'rtalarida uzluksiz dushmanlikning davom etmagi shu hasad qo'zg'alishining ayrilmas natijasidir bu hasad o'tini iymon suvidan boshqa narsa bilan hech qachon o'chira olmaydilar. shuning uchun insoniyat olamining islohiga haqiqiy islomiyatdan o'zga hech chora yo'qdir bu haqiqat qachon yuzaga chiqar ekan uni Alloh bilur yana maqsadga ke kelaylik endi shu yuqoridagi so'zlardan ma'lum bo'ldi rasululloh sallallohu alayhi va sallam madinaga kelganlaridan keyin ikki toifadan qattiq qarshilik ko'rdilar birinchisi madina munofiqlari ikkinchisi shu yerlik yahudiylar edi shu vaqtning sharoitiga qarab munofiqlardan til iqrorini qabul qildilar shunga o'xshash yahudlar bilan ahdnoma tuzdilar uning mazmuni bir birlariga zarar yetkazmaslik musulmonlarga qarshi harakatda bo'lmaslik madina ustiga boshqa dushmanlar tomonidan hujum boshlangan holda musulmonlarning yordamida bo'lishlik shu so'zlar ahdnomada shart qilib qo'yilgan edi madinaga kelganlariga oradan o'n uch oy o'tdi shu muddat ichida hech yerda diniy jihod qilmadilar dinga kirgazish qasdida hech bir qabila bilan urushmadilar bu to'g'rida xudo tarafidan ham jihodga izn berilmagan edi balki dinga da'vat qilishda sabr bilan tebranib tadrijiy ravishda ish olib bormoqqa buyurilgan edi ahqob surasida ya'ni o'tgan ulug' payg'ambarlar sabr qilgandek ey muhammad sen ham sabr qil mushriklarga tezdan azob kelishini tilama degan mazmundagi oyat shu haqda nozil bo'ldi xudo tarafidan g'azot qilishga ruxsat bo'lgunchalik haqiqatni tushuntirish bilmaganlarni bildirish yo'li bilan xalqni dinga da'vat qildilar urush talashga hech kimni qiziqtirmadilar bunga shoshilgan kishilarni qattiq qaytardilar chunki insonning vujudi allohning imoratidir buni buzishga Allohning rizoligi yo'qdir haqiqatni yuzaga chiqarishga butun yo'llar yopilsa inson olamining tanasida harom qon to'lib toshganligidan umumiy halokatni yuzaga keltirish qo'rqinchisi bo'lsa buni qaytarishga qon olishdan boshqa chora topilmasa ana shu chog'dagina qur'on hukmida aql oldida jihodga urushga ruxsat qilinadi chunki inson islohi uchun qo'llaniladigan choralarning eng oxiri qilichdir makka mushriklari rasulullohga qilmagan yomonliklari ko'rsatmagan jabr jafolari qolmagan edi buning ustiga u zotni o'ldirishga ham qasd qilgan edilar oxiri o'z vatanlarini tashlab chiqishga majbur qildilar endi u dushmanlarning dahshatli dardlariga qon chiqarishdan boshqa chora qolmagan edi mana shu chog'da quyidagi oyatlar payg'ambarimizga nozil bo'lib urushga izn berildi وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين ما ناسا اي مومن لار سيز لار بلان ورشكان لار بلان خدا ورشين لار ammo urush ishlarida chekdan tashqari chiqmanglar chunki alloh taolo har ishda işte haddidan oshguvchilarni yaxshi ko'rmaydi. kishi qo'lidan keladigan har bir ishlarda islom qonuni uni adolat qilishga buyuradi shuning uchun hayot kunlarining eng og'ir kunlaridan bo'lgan so'qish vaqtlarida ham shuni rioya qilmoqqa amr etmishdir hadisi sharifda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar alloh taolo har ishda işte bandalaridan ehson qilmoqni istaydi bu hadisdagi ehsonning ma'nosi bir kishi ikkinchi bir kishiga in'om qilish xayr ehson berish ma'nosida emasdir balki buning ma'nosi har bir kishi o'z qilgan ishini birinchidan shariatga to'g'ri kelgudek ikkinchidan aqlga yoqqudek qilib ishlamoqdir bu hadisning ko'rsatishicha har kosib o'z kasbini har hunarmand o'z hunarini qo'lidan kelganicha yaxshilab ishlashi kerakdir insonning qiladurgan ishlari dunyo tirikchiligiga tegishlik yoki uning oxiratiga foyda berarlikdir bularning har birida ham ihson bordir Ibadatdagi ihson shulki Alloh oldida turgandek Allohni o'z ko'zi bilan ko'rib turgandek ogohlik bilan ibodat qilmoqdir chunki rasululloh aytdilarro <Sessizlik> ma'nosi namoz o'qib ibodat qilgan chog'ingda sen ollohni ko'rolmasang ham u seni ko'rib turadur shuning uchun sen ham ollohni ko'rib turgandek hushyorlik bilan o'qishing kerak yana rivoyatda shundoq kelibdur sahobalardan bir kishi vafot topdi payg'ambarimiz uni uzatib qabristonga keldilar mayit qabrga qo'yilgandan so'ngra lahad og'ziga go'rkov kesak terdi bular orasida biroz joy ochiq qolganini rasululloh ko'rdilar darhol shu joyga to'g'ri kelgudek bir parcha kesak olib uning qo'liga berdilar bu bilan u teshikni berkit dedilar anda go'rkov turib yo rasululloh biroz kundan keyin bu qo'yilgan kesaklar ham to'kilib ketar bunchalik kichik teshiklarni to'sib o'ltirishning hojati yo'qdir dedi handa rasululloh har hunarmand o'z hunarini har ishlovchi o'z ishini yaxshilab qilsa Alloh uni do'st tutgay sen ham o'z ishingni yaxshilab qil dedilar rasulullohning shu yuqorida aytgan hikmatli so'zlari hamma ummatlariga ikki dunyoda foydalanish uchun yetarli nasihatdir yana o'z so'zimizga kelaylik yuqoridagi oyat hukmiga qarab eng avval Quraysh mushriklariga qarshi jihod qilmoqqa tayyorgarlik ko'rdilar chunki u oyat mazmunida urushganlarga qarshi urushgin deb buyruq berilgan edi bu to'g'rida urush boshlaganlarning birinchilari Quraysh mushriklari edi shuning uchun payg'ambarimiz makka ahlidan boshqa arablar bilan yarash yo'lini tutdilar qachonki ular ham dushmanlarni yoqlab musulmonlarga yog'iylik qilib edilar shu chog'da bu oyat keldi ya'ni sizlarga qarshi dushmanlik ko'rsatuvchi barcha mushriklar bilan urush qilinglar degan mazmunda butkul arab butparastlari bilan g'azot qilmoqqa buyruq bo'ldi mana shu kundan boshlab jihod davri boshlandi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning umr ichida qilgan safarlari to'rt turlik edi birinchisi hijrat safarlaridurkim makkadan chiqib madinaga keldilar ikkinchisi hijratdan so'ng oltinchi yilning oxirlarida umra ibodatini qilish niyati bilan bir ming besh yuz kishi birgalikda madinadan makkaga safar qildilar bu safarlarda quraysh mushriklari to'sqinlik qilib umralari qazo bo'ldi makkaga kirisha olmasdan makka bilan jidda oralig'ida hubaydiya degan yerda bir necha kun turganlardan keyin yana madinaga qaytdilar 10 yillik muddat bilan mashhur hubaydiya sulhi shu o'rinda tuzilgan edi sulh shartining yo'siniga 1 yil o'tgandan so'ngra o'tgan yildagi safar yo'ldoshlari bilan madinadan chiqib makkaga kelib qila olmay qolgan umra qazosini o'tab qaytdilar Uchincisi, haj safarlari erdi kim qudrati yetgan har bir mo'minga buni ado qilish farz bo'ldi hijratning o'ninchi yilida payg'ambarimiz to'qson ming kishi birligida shu haj safarga chiqdilar haj farz bo'lgandan keyin bundan boshqa haj qilmadilar bu hajlarda butun ummatlari bilan vidolashdilar shuning uchun buni vido haji deb atadilar to'rtinchisi g'azot safarlari edi payg'ambarimizning butun umrlari ichida qilgan safarlarning eng ko'prog'i ham shuldir o'zlari bosh bo'lib yigirma yettita g'azotga chiqdilar qirq yetti marotaba yo'rtaval yo'sinida sahobalardan bir bo'lak askarlarni g'azotga chiqardilar qilgan safarlarining barchasi yetmish to'rt yurish bo'ldi الهانتوره ساهونی تاریخ محمدی